Endi bitta iPhone'ni puliga chotki biznes qilsanglar bo'ladi. Arzimagan pul bilan yaxshigina daromad qilishinglar uchun pul topadigan o'yinchoq apparatlar yoniga kelganmiz. Buni sizlar parklar bo'ladimi yoki savdo markazlar, hattoki do'koningiz oldida kichkina joy bo'ladigan bo'lsa ham bitta shulardan qo'yib qo'ysangiz, normalniy pul topib turadi. Endi bu apparatni qo'rqmasdan qo'ysanglar bo'ladi, sababi bir marta to'lov qilgandan keyin yutmaguncha qayta o'ynasa bo'ladi. Bundan maqsad faqatgina o'yinchoq sotish bo'ladi, pulingizda takki uxlatib ketmaydi. Mobodoga kran apparatga o'yinchoqlarni optim narxda olsanglar bo'ladi. Atiga 4000 so'mdan 15000 so'mgacha kolleksiyani qaranglar. Nechta kerak bo'lsa yetkazib beriladi. Eng qiziq joyi O'zbekistonda akalarga teng keladigan konkurent yo'q ekan, birinchi qo'l optim narxlarda ekan. Misol uchun o'yinchoq tortadigan kran apparat $900 dan $1400 gacha ekan. Boks apparatlar o'rtacha $1200 dan $1500 gacha ekan va qolgan attraksionlar $600 dan boshlanadi. Joyga qarab hisob-kitob qilinadi va eng shikalat joyi shu video orqali kelsanglar, normalniy skidka qilib beriladi. Va bu hammasi emas, 3 oydan 1 yilgacha garantiya va servis xizmatlari bor ekan. Bundan tashqari O'zbekiston bo'yicha dastavka xizmatlari mavjud. Toshkent shahar ichida mutlaqo tekin. Narx-navolarni ko'rdinglar, bu videoni kam pul bilan qanaqa biznes qilsam bo'ladigan tanishlarga yuborib qo'yinglar.